Assalomu alaykum aziz do'stlar, vatandoshlar, kanalimizning aziz obunachilari, xabaringlar bor. Biz AQQ kanalimizda 30-chi turga start bergandik. Bu o'yinimizga bilasizlar 6 dona avtomashina qo'yganmiz va nihoyat biz kecha kuni BMW avtomashinasini Samarqand viloyatiga borib, o'z egalariga topshirib keldik va bu ko'rib turganingizdek Jetaur avtomashinasi 30-chi tur glavniy prizlarimizdan ikkinchi avtomashina bo'lib, bir obunachimiz yutib olgan. Ular hozir bizi oldimizda. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizlar qayerdan keldinglar? Chuqur qishlodan. Dino Surxondaryo. Surxondaryo viloyati Denov tumanidan. Hozir o'z mashinalarini olish uchun biz Andijon shahrimizga yetib keldi. O'yinimizni kim o'ynagandi, tog'ajon? O'g'limiz o'ynagan. O'g'lingizni ismlari? Bor, Nodirbek. Nodir akamiz. Xo'p, nima ish qiladi Moskvada? Kolbasa sexda ishlaydi. Aha. Siz onalarimi, xolajon? Siz kim bo'lasiz, aka? Amakisi. Aha, telefon qildi, mashina yutib oldim deb. Mashina yutib oldim dedi. Men ishonmadim. Hozirgacha ham ishonmay turibman. Endi buna ishonsa bo'lar ekan. Shunday chiroyli avtomashina sizlarki bo'ldi endi, tog'ajon. Obunachilarga ham rahmat hammasiga. Mana o'ynanglar, yutinglar, hammasi haqiqat ekan. Xo'p, bu turga nechta bilet olgan ekan, tog'a? Yo, bir xabaringlar yo'qmidi? 5ta lotereya o'ynagan. 5ta ona biletdan bittasiga chiqdi. Bittasiga chiqdi. Bir yildan beri o'ynab kelar ekan. Nechida telefon qildi? Kechasi soat 2lar bo'ldi. Biz bilan gaplashib bo'lgandan keyin sizlar sizlarga telefon qildi-da. Yarim kechasi telefon qildi-da. Xolajon, xursandmisiz? Ha, xursandman. Obunachilar ko'rib turibdi, o'g'lingiz nomidan tog'ajon, o'zingizlarni nomingizdan qanday taassurotlar bo'ldi endi shularni bir gapirib o'tasiz? Obunachilar kuzatib turibdi. Mana nima ham deymiz. Shu avval tashkil qilganlarga rahmat hammasiga. Mana ko'proq o'ynangizlar, yutingizlar mana. Endi men ishondim, haqiqatan ham ishonarli bo'ldi. Ikkinchi o'g'limiz ham mana o'ynayapti. O'g'lim omadi kelib yutib olsin, tog'a. Omadi bo'lsin. Xo'p, xolajon, endi qanday taassurotlar bo'ldi sizda? Taassurotlarni tasvirlab berish qiyin. Juda ham xursandmiz sizlar uchun, xola. Tashkil qilganlarga rahmat. Hammalar qiynasi yetsin. Musobaqalarga kimsin. Sizga rahmat. Xo'p, akajon, endi sizda ham gaplaringiz bo'lsa. Hamma o'ynasin, yutsin mana. Ishonchli o'yin ekan. Mana Jetaur yutibdi. Sizlarga ham katta rahmat. Mayli. Xo'p, tog'ajon, mashinamiz yoqqan bo'lsa, endi sizga kalitini topshiryapman. Jetaur avtomashinasi 30-chi tur glavniy prizlarimizdan. Qulli bo'lsin, tog'ajon. Shu avtomashina endi sizlarki bo'ldi. Maza qilib haydab yuringlar, hajlarga borishlilik nasib qilsin. Bundan-da zo'r yutuqlar tilab qolamiz endi. Sog' salomat yetib olinglar. Maza qilib haydab yuringlar. Rahmat. Xo'p, sizlar bilan AQQ komandasi, bizni kuzatishda davom eting. Hurmatli obunachilar. Mana o'g'limiz 5ta belt olgan ekan, bittasi yetibdi. AQQ kanali haqiqiy ekan. Mana Andijondan borib olib keldik. Bepul. $100 $100 ketdi mana. 10 so'm aytdim. Bepul berdi. Sizlarga rahmat. Tashakkur. Mana yana obuna bo'linglar, bilet olinglar, Rossiyadagilar yutinglar. Assalomu alaykum aziz do'stlar, vatandoshlar, kanalimiz aziz obunachilari. Kimda kim bizni o'yinda ishtirok etmoqchi bo'lsa, iltimos shu QR kodni akalar telefoningizlarda kamerasini yaqib, yaqinroq olib kelsanglar, sariq yozuv chiqadi, Telegram ssilkasi bo'lib, shunday o'tib ketasizlar akalar, bizni Telegram kanalimizga obuna bo'lasizlar. Hamma ma'lumotlar Telegram kanalda qo'yib boriladi. Biz YouTube'dan start berimiz. O'yinda ishtirok etmoqchimisiz? Shu QR kod orqali Telegram kanalimizga obuna bo'lishingiz shart. Telegram kanalimizda barcha ma'lumotlar berib boriladi. Endi esa videoni tomosha qilamiz. Akalar, juda ko'pchilik hozirgacha Telegramga qanday o'tishni bilmayapsizlar ekan. Mana qisqacha video bo'ladi. Telefonni oldingiz mana. Meni videomni to'xtatib turib, kamerani shunday yoqasiz.
Kameranı yok kanıza ki hemen QR kodu da oldu yapıp gelersiz. Hop ki siz gördüğünüz hemen Telegram deyip çıktı. Şimdi üstüge basarız. Üstüge basarız avtomatik diz ki benim Telegram kanalımı götüp bitersizler. Bu oldu bunu kıyınca ayı yok. Eğer iltimas kolardım. Hazır olup ötüp abone olup koyular.